aziz yurttaşlar. Baxt siri ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Qachonlardir Dorman ovul fuqarolar yig'inida Otajon ota va Yoqutxon opalarning oilasi yashagan ekan. Ularning 17 ta farzandi bo'lib, shundan 5 tasi qiz, 12 tasi o'g'il bolalar bo'lib, ularning orasida Tohir Zuhra, Odam Havo ismli egizaklar dunyoga kelgan. Shulardan hozirda 7 tasi hayot bo'lib, bizning qahramonimiz shu oilaning ikkinchi farzandi Yo'ldosh ota Otajonov bo'ladilar. Yo'ldosh ota hozirda 79 yoshda. Ota 1941 yil 7 noyabrda shu mahallada ishchi oilasida tug'ildi. Avvallari mahallamizda Irim Berganov ismli o'qituvchi bo'lar edi. U shu mahallaga maktab qurdi va o'zi o'qituvchilik qildi. Men shu maktabda 3 sinfni bitkazdim. Keyin Nargi mahalladagi maktabda o'qishni davom ettirdim. O'z ish faoliyatimni 1957 yillardan, ya'ni 17 yoshimda fermada boshlaganman. Fayton haydaganman. O'z mehnatim bilan, o'z qo'llarim bilan mana shu uyimni qurganman, deya eslaydi yoshligini. Ota 1962 yil Litvaga armiyaga ketadi. U yerda 3 yil 6 oy xizmat qilib, 1968 yil Sonajon opa bilan turmush quradi. O'zi serfarzand oilada dunyoga kelgan bo'lsa ham, bir kam dunyo deganlari shu bo'lsa kerak. Sonajon opa bilan turmush qurgach, 16 yil farzandsizlikdan qiynaladi. Bunday mehr muhabbatga to'la oilaga farzand kulgisi yetishmayotgan edi. O'shanda ular 4 farzandni o'z tarbiyasiga oladi. Bulardan 2 o'g'il, 2 qiz farzand. Bu farzandlar sababli ularning dillariga halovat, ko'zlariga quvonch, lablariga tabassum yuguradi. Allohning go'zal ismlaridan biri deb katta o'g'liga Hamidjon yetkazganiga shukrona tariqasida muyassar, Allohga bo'lgan cheksiz hurmati tariqasida marhamat, Allohga ming bora tashakkur tariqasida rahmatjon deb ism qo'yadilar. Qahramonimiz juda kam gap, kamtar va ko'ngli bo'sh ekanligidanmi, tortindilarmi, ko'ngli bo'shab, marhum xotini va katta o'g'li esiga tushib, ko'zlariga yosh qalqidi. Katta o'g'li Hamidjon 2013 yil avtohalokatdan vafot etgan ekanlar. O'g'liga qattiq bog'lanib qolgan ota uni xotirlab to'lqinlanib ketdi. Ko'zlariga yosh qalqidi. Lekin men aylanmay dalga doga boshim baland qilib qo'shiq aytaman. Gar olsam yolvorib egam xudoga bu dunyoga qaytaman. Lekin men aylanmay dalga doga boshim baland qilib qo'shiq aytaman. Gar olsam yolvorib egam xudoga bu dunyoga qaytaman. Shunda mening boshim yetib osmonga dinni anduhlardan ozod qilurman. Aldanib qolmasdan yomonlarga qanday yashashni o'zim bilurman. Faqat yoshligim tushdek o'tib ketganini, o'tgan kunlarni xotirlab umrning shamolday o'tib ketganini, umr oqar daryo ekanini tushunar ekansiz, deydi. Kelini Halima shu oilaga qattiq bog'lanib qolganmi yoki otaning mehribonliklari, oiladagi tinchlik, osuda hayot, mehr oqibat, bir-biriga hurmat sababli kelin o'z farzandlari bilan birgalikda yashab kelmoqda. Bu kelinning marhum eriga bo'lgan sadoqati, vafodorligi va sabr-toqatligi sababli uning oilada o'rni boshqacha.
Assalomu alaykum yo'ldosh ota, kuningiz xayrli o'tsin deymiz. Teletomoshabinlarga o'zingizni yaqinroq tanishtirsangiz. Men otajonim yo'ldosh 1941-yil tug'ilganman. Maktabga bordik. 3-sinfda shu yerda ochadiganda o'qidik. Prezidentga ming marta rahmat. Bu yoshlarga hech qanday yabr birovning zotini olma, hech qanday netma. Endi baxtli yashashdan ishlab, mehnat etib, halol netib, turmush kechirib, shunday shuning uchun bizga Xudo tala berib ketgan odam. Hamna 80, hozir 80ga bordik, 80 yoshga. Aql O'zbekistonimiz tinch, yashash yaxshi. Sağ salamat hemme dihançılığımızda mol saçın mineke hemme neyse var. Zağla yegen mi yedik, zağladan mı yedik, alpağına mı yedik, bunu vaklarda yoğuna mı koyduk, barına mı koyduk. Sağ salamat yürüyüp şu bağlarım neyse, benim şu, şular tınç olsa benim tınç, ne deyip yaşağaymış, o deyip yurtumuz hemmesi tınç olsun. Men shu xonadonning katta qiziman. Shu bizani ota-onamiz 4 nafar farzandni o'z zimmasiga olib, tarbiyalab, oqib, oqtarib, shu yoshimizgacha yetirdi. Bularga ming rahmat aytamiz. 4 farzandmiz. Mendan kichkinasi Hamid ukam avtohalokat tufayli olamdan o'tdi. Uni turmush o'rtog'i 3 qizi. Mani ikki taf bola, singlim, ukam, hammamiz bir uyda yashaymiz. Bizaga shu sabr toqatlini o'rgatdi, shunday bo'linglar deb. Shu vaqtgacha bir-birimizni xafa qilmaganmiz. Sabrlimiz. Hech qachon bir-birimiz ko'nimizga tegmaganmiz. Yashab kelyapmiz. Buning uchun ekama Cennet, joy cennet tabusu apama. Ming rahmet aytaman. Uyumuzning ko'rki suyangan tog'imiz. Faxrlansa arziydigan ota-onamiz. Ularning boriga shukr. Mana men o'z farzandlarim bo'lib tushunib yetyapman. Bular bizlarni nish etib tarbiyalagan bo'lsa, men ham farzandlarimni shunday deb tarbiyalayapman. Bizlarda shu kungacha shu yedirib ichirib yaxshi tarbiya berib, o'z mehrlarini ayamagan. Men ham shu kelajakda shu ota-onamday bo'lib farzandlarimga mehr berib, yaxshi farzand etib tayyorlashga harakat qilaman. Men shu oilaga kelin bo'lib tushganimga 11 yil bo'ldi. Qaynonamdan, qaynotamdan shu o'z onamday ko'raman. Qaynonamdan, qaynotamdan shu o'zimni o'rganmaganlarimni o'rganib kelyapman. Shu qaynotam ham meni o'z qizida yaxshi ko'radi. Hech aytishmaganmiz. Obisinim bilan ham yaxshimiz. Obisinimning 3 ta qizi bor, meni 3 ta farzandim bor. Shu hammasini shu o'z farzandimday ko'raman. 2009-yildan beri yaxshi taniyman. Bu sababi bu oilaga men o'z ikkinchi qizimni berib qo'yibman o'g'liga. Bular xudoga shukr bir-birini yashaydi. 3 ta oqtig'im bor. Bular baxtli, yaxshi yashidilar, inoq bir-biriga. Men bu oilani yaxshi bilaman. Mana tog'amiz, yo'ldosh otamiz, Sonajon opamiz, qaynbikamiz bo'lgan ahil oila. Shu oiladan hamma o'rnak olsa bo'ladi. Mana shu farzandlarda juda yaxshi, oq yub, oq taragan. Shu oilaga havasim keladi juda. Farzandlari juda yaxshi oilada, hammasi tartibi joyida. Shu qayin opamiz 2006-yil vafot qilgan, joylari jannatda bo'lsin. Farzandlariga qo'shib bersin umrlarini, qolgan umrlarini. Mana shu yaxshi sharoitlar yaratib berib turibdi prezidentimizga da rahmat. Bizlar juda faxrlanamiz shu. Baxtli oilalardan biri deyman men. Men 1972-yil tug'ilganman shu Ocha qishlog'ida. Bu yerga o'zim kelin bo'lib tushganman.
1992 yıl kelin bo'lib tushganman. Qo'shnimiz yashatamizdi. Dim yaxshi bilamiz. Bularning 4 farzandi bor. Eng yaxshi oilalardan. Shu vaqtgacha yomon gap eshitmaganmiz qo'shnimizdan. Yaxshi bog'alari, havas etkisi, havas esa arziydigan o'g'il va qizlardan. Hammasi farzand uyli joyli bo'lib o'tgan. Sizlaringizga boshim qo'ysam, sizlar cho'kib. Ayblarimga af so'rasam, yoshlar to'kib yashayapsiz mening uchun g'amlar yutib. Gar istasam butun olam jam bo'ladi, ammo sizning mehringizdan kam bo'ladi. Alloh menga omad bersa suyundingiz. Azor cheksam mendan oldin kuyundingiz. Otajonim bor mehringiz ilindingiz. Gar istasam butun olam jam bo'ladi, lekin sizning mehringizdan kam bo'ladi. Bugun yo'ldosh otamizning xonadonlarida qo'shaloq bayram ekan. Qizlari Umiyassar opa hamda kelinlari Dilnoza opalarning tavallud ayyomlari. Biz ham ularni ijodiy jamoamiz nomidan qutlaymiz. Farzandlari bunday ota-onaning dilbandlari bo'lganidan o'zlarini dunyodagi eng baxtli oila farzandlari deb hisoblaydilar. Aytaman dada, borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qayta qaytadan dada, og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab. Yakulaymiz. Sizning oilangizga tinch totuvlik tilab qolamiz.